Assalamu alaikum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunya Uyghur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi kündilik xəvərlər pirugrammisiga xush keldinglar. Men Hidayat Musajan. Bugun 9-oyning 1-chi kuni chorshanba. Hammangizga mush vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'rinmanglar, tuanida qitinglar, bugungi xəvərlər pirugrammisining tafsilotida bo'lsin. Dunya Uyghur Qurultiyining arzi bilan qurilgan xalqaro Uyghur sud kollegiyasining Londonda o'tkazilgan 2-chi qitimli sotining vaqti yaqinlab kelayotgan bir paytda Xitoy hukumatining va uning chetdagi cho'moqchilarining Dunya Uyghur Qurultiyiga xalqaro Uyghur sud kollegiyasiga va sudga sohiblik qilayotgan Angliyaga qaratgan turli hujumlarni uzluksiz kuchayib bormoqda. Yaqinqi mazgillardan buyon ijtimoiy tarqoqlar degani Uyghur sud kollegiyasiga va Dunya Uyghur Qurultiyiga hujum qiladigan yozmalarni ko'payishga boshlagan edi. Atalmish Uyghur Abdunum Raylıq hükümet tarafından 30 Ağust günü Beijing'de ötküzülgen 53. qaytımlıq Şinjang akbarat ilan qilish yığınıda asaslıqtıq uçunun Uyghur sud kollegiyasiga sahip qalı qılıvatqan Angliyaga qaratılışı küzet küçülənin diqqitini qozqadı. Bu qaytımlıq akbarat yığınıqı riyasetçilik qıqan Atalmish Uyghur Abdunum Raylıq xalq hükümetinin bayanatçilerden şu güyşan söz qilip, Angliyadaki bir kısım Xitayga qarşı küşlər Şinjang siyasetige erkek qırgınçılıq qalpıqını kiydirvatıdı. Amma Angliya tarixda müstəmlikə siyasetini kengayçı jarayanıda, özü besivagan müstəmlikə rayonlarda rahimsizlice qırgınçılıq ilip bağan və erkek qırgınçılıq yürgüzgende belgirledi. Yig'inda Shinjang ijtimoiy fanlar akademiyasi tarix institutining tadqiqotchisi Mahmud Abduvali, Shinjang universitetining o'qituvchisi Ramila Shavkat qatorliq atalmish mutaxassislar sahnaga chiqarilib, ularning bayonlari orqali Xitoy hukumatining Uyg'urlarni asos qilgan yerlik millatlarga qaratgan bostirish siyosatlarini oqlagan. Ular so'zida Angliya tarixidan misollar keltirib, Angliya o'zining mustamlika kengaytish tarixida o'zi besivagan mustamlika allarda yurgizgan qirg'inchilik siyosatini bir chetga qoyirib qo'yib, Jongoning Shinjang siyosatiga erkin qirg'inchilik qolpiqini kiygizdi deb chalib qo'ygan. Kuzat kuchilarining qarishchi bu Xitoy hukumatining g'arb davlatlarining tarixdagi bir qism masalalarini ko'tarib chiqish orqali o'zining jinoyatlarini yepishga urinishi bo'lib, Xitoy hukumatı bu xil tashviqot urushini qo'zg'ash orqali bir tarafdan o'zining Uyg'urlarga qaratgan bostirish siyosatini inkor qilishga urinsa, yana bir tarafdan o'zini xalqaroqa haqli qilib ko'rsatishga urinmoq deyishgan. Bo'libmi Xitoy hukumatining bu qitimqa axborot e'lon qilish yig'inida Uyg'ur sud kollegiyasiga sohib qalliq qilayotgan Angliyani asosli hujum qilish nishoni qilib tanlashi. Xitoyning 9-oyning 10-chi kunidan 13-chi kunigacha yana Londonda o'tkaziladigan xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining 2-chi qitimliq sotidan qattiq andisha to'yayotganligini ko'rsatib berdi. Oldingi qitimliq Uyg'ur sud kollegiyasida o'tirg'i qo'yilgan isbotlar har xil tildagi xalqaroliq axborot vositalarida boshpatdan o'rin olgan. Xitoyning davlatlik axborot kanallari tunji sotning oldi kaynida Uyg'ur sud kollegiyasiga. Uning bosh arzdori Dunyo Uyg'ur Qurultiyiga. Shundoqla bu guvohlik olish yig'iniga qatnashgan guvohchilar va mutaxassislarga qattiq hujum qilgan. Hatto Xitoyning bexatarlik organlari Soyragul Savutbay qatorliq ba'zi lager shohidlariga bevosita telefon qilib tahdid solgan edi. Xalqaro matbuotlarga to'nilgan lager shohidlarimizdan Umar Bakali, Qalbi Nur Sidiq, Gulbahor Jililova, Gulbahor Xotivoji qatorliqlarning bu yil 11-oyning 13-chi kunidan 14-chi kunigacha Chexiyaning poytaxti Pragda o'tkazilgan 7-chi navbatlik Dunyo Uyg'ur Qurultiyining rasmiy vakili bo'lib saylanishi kuzatuvchilarning kuchli diqqatini qo'zg'adi. Ular mustabid Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan yerli xalqlarga yurgizayotgan lager tuzumini va erkin qirg'inchilikni xalqaro jamoatchilikka fosh qilishda intayin muhim rol o'ynab kelmoqda. Dunyo Uyg'ur Qurultiyi markazi organining istansimizga bildirishchi Chexiyaning poytaxti Pragda o'tkazilgan 7-chi navbatlik Dunyo Uyg'ur Qurultiyiga boshqa lager shohidlarimizni sharaf mehmoni sifatida oloydi taklif qilinadi. Bu navbatli qurultayning taklifnomasi oldimizdagi kunlarda butun rasmiy va kandidat vakillarimizga, chattallik sharaf mehmonlarimizga yetkazib beriladi. Qurultayga Uyg'urlar masalasini yaqindan qo'llab kelayotgan bir qism parlament va hukumat a'zolari, chattallik tadqiqotchilar, xalqaroliq kishilik huquq tashkilotlarining mas'ullari va chattallik jurnalistlar taklif qilingandan sirt, yana Dunyo Uyg'ur Qurultiyi bilan yaqindan hamkorlashayotgan Sharq Turkiston ma'rif jamiyati, Uyg'ur akademiyasi, Sharq Turkiston ulamolar birligi qatorliq bir qism tashkilotlarning asosliq mas'ullari va ba'zi jamoat arboblarimiz sharaf mehmoni sifatida taklif qilinadi. 7-chi navbatlik Dunyo Uyg'ur Qurultiyining vakillik saylimi 22 avgust yakshanba kuni muvaffaqiyatli holda oxirlashgan va 30 davlatdan jami 207 nafar rasmiy vakil, 87 nafar kandidat vakil demokratik usulda saylab chiqilgan edi. Bundan keyingi bosqichda rasmiy vakillar o'zlarini qurultayning har qaysi organlariga rahbarlikka nomzod ko'rsatishga boshlaydi. Qurultay rahbarligiga nomzod bo'g'uchlarga qo'yiladigan shartlar, saylanadigan organlar va bu organlarning salohiyati va xizmat doirasi haqidagi materiallar Qurultay tayyorlik komiteti nomzodlar komissiyasining mas'uli Samad Obla apandim tarafidan har bir vakilga bevosita yetkazib beriladi. Undan boshqa yana qurultayning rasmiy vakillari hozirdan e'tiboran qurultay tarkibidagi har qaysi xizmat komitetlariga doimiy a'zolikka taqsim qilinishga boshlanadi. Har bir vakil eng oz 2 xizmat komitetiga doimiy a'zo bo'lishi lozim.
Xalqaro Uyghur sud kollegiyasining Londonda o'tkazilgan 2-chi qitimli sudi 9-chi ayning 10-chi kuni London vaqti atigan soat 9-da Uyghur sud kollegiyasining raisi Jeffrey Nice va sud kollegiyasining bosh advokati Hamid Sabiya apandilarning ichilish nutqi bilan boshlanadi. O'tganki 1-chi qitimli sudda tunji bo'lib guvohlik bergan shaxs Gollandiyadagi o'zbek lager shohidimiz Qalbinur Sidiq xonim edi. Bu qitimli sudda tunji bo'lib guvohlik berdigan shohidimiz ma'lum bir davlatdagi Uyghur xonimdan iborat. Dunya Uyghur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandi bu munosabat bilan istansimizga qilgan so'zida oldingi qitimliq guvohlik anglash yig'inidan yakunlagan tajriba saboqlariga asosan guvohlik beruvchilar va tarjimonlar diqqat qilishga tegishli bir qancha nuqtani ta'kidlab o'tdi. U mundaq dedi: Guvohlik beruvchilar vaqtni o'tish uchun sotchilarning so'rgan savoliga udul naq javob berishi kerak. Tarjimonlar cho'qim guvohchilarning yozma guvohligini oldin ko'rib, tayyorlikni puxta qilishi kerak. Dolqun Aysa apandi so'zida yana Uyghur sud kollegiyasi va Uyghur tashkilotlarining bu qitimqi guvohlik anglash yig'iniga noyitib puxta tayyorlik qilayotganligini eskertdi. Dunyo Uyghur qurultiyi markazi organining bugun istansimizga bildirishicha, bu navbatlik sudda chatallik va sharq turkistonlik bo'lib jami 40 nafar yaqin kishi guvohlik beradi. Bularning ichida Uyghur va qozoqlarni o'z ichiga olgan sharq turkistonlik shohidlar 10 nafar, sharq turkistonlik tadqiqotchilar 4 nafar, qolganlari chatallik va xitoylardan tarkib topgan mutaxassis va qonunshunoslardan iborat. Sotning tunji kuni sharq turkistonlik shohidlar va chatallik tadqiqotchilardan bo'lib jami 8 nafar kishi guvohlik beradi. Bularning ichida bir nafar Xitoy tadqiqotchisi mo'ba. Oldingi qitimning sotda bir nafar Xitoy soqchimi guvohlik berib, intayin zo'r ta'sir qo'zg'agan edi. Bu qitim Londonda o'tkazilgan 2-chi qitimning sotning butun jarayoni 9-chi ayning 10-chi kuni London vaqti atigan soat 8:30 da sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyg'ur Qurultiyi to'g'ri televiziyasining YouTube kanali orqali naq maydondan bevosita tarqatildi. Bu qitim sotda guvohlik beradigan chatallik shohidlarining so'zlari istansimiz tarafidan oylaydi taklif qilingan 2 nafar tarjimon orqali naq maydondan bevosita tarjima qilinadi. Istansimiz sot boshlanishidan 2 kun burun, ya'ni 9-chi ayning 8 va 9-chi kunlari sotqa qatnashish uchun Londonga kelgan sharq turkistonlik guvohchilar va kuzatuvchilarning qatnashida cho'ng tipdagi naq maydon suhbat pirugrammisi o'tkazildi. Sotning oxirgi kuni bo'lgan 9-chi ayning 13-chi kuni kechda so'z solidi Dunyo Uyg'ur Qurultiyi tarafidan Angliya parlamentida Uyg'ur irqiy qirg'inchilik qarorining qabul qilinishida boshlamchilik rolini o'ynagan va bu sababdan Xitoyning embargosiga uchirgan Nusrat G'ani qatorliq parlament a'zolariga sharafnoma tarqitish marosimi o'tkazildi va mazkur marosimni stansimizning YouTube sahifasi orqali naq maydondan tarqitiladi. Shunga hozirdan boshlab stansimizning YouTube sahifasiga obuna bo'ling va bu tarixiy fursatni qochirmang. Dunyo Uyg'ur Qurultiyi Bruksel ishxonasining direktori Coinstop apandi yaqinda Amerikadagi o'qirmanlari eng ko'p bo'lgan xabar agentliklaridan Breitbart xabarlari to'g'ri qilgan so'zida Dunyo Uyg'ur Qurultiyining 2022 yillik Beijing qishloq olimpikiga bo'lgan maydonini yana bir qitim ta'kidlab mundaq dedi. Xitoyning olimpik musobaqasi o'tkazishiga yo'l qo'yish amaliyoti Xitoy hukumatiga sen xohlagan ishlaringni qilaver deganlikka baravar. Agar bu musobaqa Beijingda o'tkazilsa, aniqki Xitoy hukumatining ularga yurgizayotgan jinoyatlik qilmishlarini texmo yuqori pallaga chiqarish xoriki yana bir baldoq o'sadi. Bu qitimqi suhbatda Coinstop apandi Uyg'urlar duch kelayotgan irqiy qirg'inchilik, majburiy amgak va boshqa munosabatlik masalalarini o'tirg'i qo'yib o'tgandan keyin Beijing qishloq olimpik musobaqasini qandoqdir qisman boyqut qilish yoki diplomatik boyqut qilish shaklida emas, balki to'liq boyqut qilish lozimligini. Unda qimmay bu qitimqi olimpik musobaqasiga vakil avatgan davlatlarning mohiyatda Xitoy qilayotgan zulmlarga sherik bo'lishni tanlaganlar bo'lib qoladiganligini bildirdi. Maqolada ko'rsatilishicha Dunyo Uyg'ur Qurultiyi hozirga qadar xalqaro olimpik komiteti, shundaqli Beijing qishloq olimpik musobaqasini iqtisodiy jihatdan qo'llovchi xalqarolik shirkatlar bilan jiddiy aloqalashayotgan bo'lib, bu qitimqi musobaqani Beijing shahrida o'tkazmaslik, qirg'inchilik musobaqasi deb nom ilib bo'lgan bundaq bir musobaqaning iqtisodiy ishlarga sherik bo'lib qolmaslikni ta'kidlab kelmoqda ishkan. Amerikaning hokimiyat beshidagi demokratlar partiyasining qarmoqidagi Amerika oliy maktab demokratlari o'quvchilar birlashmasi 30 avgust kuni rasmiy qaror ilib, Sharq Turkistondagi Uyg'urlar terrorlikka qarshi urush nomidagi zo'r ko'lamli tutqun va irqiy qirg'inchilikning qurbonlariga aylinayotadi. Xitoy hukumatining bu qilmishi insoniyatga qarshi jinoyat deb ko'rsatdi. Ularning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi rasmiy qarori ularning tor betida va Twitter betida tangli e'lon qilingan. Uningda ular Uyg'ur qirg'inchiligining nadi bo'lib o'tganligi, buningda 1 milliondan 2 milliongacha bo'lgan Uyg'urning lagerlarga qamilib bo'lganligi, lager ichi va sirtidagi Uyg'ur ayollarining majburiy tug'ut cheklash tadbirlarining ziyonkashligiga uchrash ahvoli, Sharq Turkistondagi majburiy amgak masalasi qatorliq ahvollarni to'liq va tushunishli qilib bayon qilgan.
Ахырды өзләренең бу кыргынчылыкка бүтәнлей каршы турдыганлыгын тәэкидләш белән бергә Байден хөкүмәтенең бу кыргынчылыкка каршы техимо күчлек тәдбир элешен. 2022 елдагы Бейҗинг кышлык Олимпик мусабакасын байкот кылышны, Шарқ Түркстанга мустакыл тәкшүриш корпусы әвәтишне таләп кылган. Шуныңдак уйгырлар хакыдагы музакара баскычыда турып аткан башка канун лаяларын мы тездән мақуллашка чакырган. Мәлум булышча Америка Али мәктәп демократлары оқугычылар берләшмәсе 1932 елда курылган булып, Америкадагы иң чоң оқугычылар берләшмәсе ишкән. Нәүәттә оныңга әза булган оқугычыларның саны 100 миңдан ашыды икән. Германия долкынлары радиосының 30 август илан кылган мутлак көп кысым германлар Хытайга карата техимо каттык жол тутушны тәшәббүс кылды дигән хәбәргә асасланганда, Германияда нәшердән чыккан халыкара сиясәт журналының һавасы белән халыкрайны сынаш мәркәзе булган Форсал якында герман фухралары ва Германиядагы асаслык партияләр ичидә рай сынаш алып барган. Бу яңа рай сынаш нәтиҗәсеннән мәгълүм булышчы йөремдән артык германлар икътисади җәһәттән зыян тарткан тагдырдымы? Германияның Хытайга каршы мәйданыны техимо мустахкам кылышы кирәклекне тәшәббүс кылган. Әң яңа халык райны сынаш нәтиҗәсе хисапланган бу кытым кырай сынаштан мәгълүм булышчы 58% германлар Хытай белән булган икътисади мөнәсәбәткә тәсир иткән тагдырдымы? Германия Хытайга каршы техимо каттык сиясәт йөргизеп, дәүләтнең мәнфәатен кугдышы лазымлыгын тәшәббүс кылган. Хәбәрдә тилге эленүче дәүләтнең икътисади мәнфәатен һәммәдән мөһим орынга куйдырган германларның икътисади җәһәттән зыян тассак тартайлы. Бара Хытайга каршы техимо каттык сиясәт йөргизәйле дейдиган ноктага килешигә Хытайның уйгырлар үстүдән йөргизеп аткан мустабит сиясәте ва таҗавузчылык кары нийте сәбәп булган. Хәбәрдә монола тилге эленеде. Зоравонлык белән мустабит сиясәт иҗра кылып аткан Хытайның кишилек хукук хатиресе интайн кабих халатка ятты. Болыпмы уйғур мусулманлары үстүдән йөргизеп аткан бастырышлар багын сыры халыкара җәмгыятьнең күчлек әйепләшләргә учрап кәммәктә. Хөрмәт телевизор көйчеләр. Юқорды Дунья уйғур Қурултийи тор телевизиясе күндилик хәвәрләр программисында дә кытыңлар усындык. Кейин кайтама программабызга көрешәйле. Көрешкәч аман булгайсызлар. Хәйр хош.